Hech qachon mahsulotingizni narxi qimmat bo'lgani uchun o'zingizni oqlamang. Agar sizdan "Nimaga bunchalik qimmat, nima uchun shuncha turadi?" deb so'rashsa, sizni xayolingizda darrov uni ishontirishingiz, unga sabablar keltirishingiz kerak degan narsa keladi. Birinchidan bunaqa, ikkinchidan, uchinchidan ham, misol uchun, u bo'lsa o'zini xuddi sudyadek tutadi. "Xo'p, unchalik ishontira olmadingiz", deb baholaydi sizni. Bu xuddi uchrashuvga chiqqaningizda kimdir sizdan to'g'ridan to'g'ri yuzingizga: "Qani, aytingchi, man sizga vaqt sarflashim uchun nima bilan isbotlaysiz, nima uchun sizga vaqt sarflashim kerak?" degandek, judayam noqulay holat, a? Judayam noto'g'ri holat, to'g'rimi? To'g'ri, sizlardan aytishinglar mumkin: "Dildora, lekin uchrashuvda odamlar teng huquqli bo'ladi, a bu yerda u odam pul to'laydi-ku", deyishlar mumkin. To'g'ri, lekin yaxshilab eshitinglar: birinchi odam pul to'laydi, ikkinchi odamchi nima, qarz so'rayaptimi? Ikkinchi odam xizmat ko'rsatyapti, mehnatini, energiyasini sarflagan mahsulotini taklif qilyapti. Bu ham teng qiymatga ega. Nima dedinglar? Xo'sh, unda nima deb javob berish kerak deydigan bo'lsanglar, agar sizga "Nima uchun bunchalik qimmat turadi?" deb so'rasa, siz ayting: "To'g'ri tushundimmi, sizga bu mahsulotimiz biroz qimmatdek tuyulyaptimi? Agar shunaqa bo'lsa, o'zingizni maksimal byudjetingizni aytsangiz, ya'ni bundan yuqoriga chiqa olmaydigan summani aytsangiz, man imkon bo'lsa, sizni byudjetingizga mos variantlarni taklif qilishga harakat qilaman", deb aytinglar. Xuddi shunaqa javob aytinglar va qanaqa natija bo'ldi, kommentda yozib qo'yinglar. Do'stlar, manga obuna bo'ling. Mani blogimda bundan ham foydali sotuv, marketing, rivojlanish bo'yicha ma'lumotlarni olishinglar mumkin. Hoziroq obuna bo'lmasanglar, blogimni yo'qotib qo'yishinglar mumkin.